Bismillahirrahmanirrahim. Alloh subhanahu va taolo bandalarga bebaho ulug' ne'matlarni ato qildiki, uning ba'zilarini bozori bahosi bo'lsa va ba'zilarini esa bozori ham bahosi ham yo'q. Ular bir bozorda ham sotilmaydi, qarzga ham nasiyaga ham berilmaydi. Bozori ham bahosi ham yo'q ulug' ne'mat iymon, e'tiqod, hayo, iffat, go'zal odob, xulq, insoniylik. Alloh subhanahu va taolo insonni inson qilib yaratilishligi bu bebaho ulug' ne'mat. Va ana shu insonga berilgan tana, jasad a'zodagi jon Alloh subhanahu va taolo tarafidan bandalarga berilgan bebaho ulug' ne'mat hisoblanadi. Va u jonni asrab avaylash, u jonni o'zining vaqti soati yetgandagina Alloh subhanahu va taoloni izni bilan unga topshirishlik Alloh subhanahu va taoloni dini, shariati islomiyani talabi hisoblanadi. Zero kimga qancha umr beradi, Allohning o'zi biladi. Ba'zi bir kishilar juda yoshlik vaqtida, ba'zilar o'rta yoshligida, ba'zilar esa keksa yoshlarida vafot etib ketadilar. Demak, hayotning o'zi bir ulug' ne'mat ekan, bu hayot yo'llarida inson ko'pgina turli hayotning past balandliklarga ro'bara bo'lishimiz tabiiy. Qaysi ma'noda? Alloh subhanahu va taolo xohlagan bandasiga dard beradi, xohlagan bandasiga sinov beradi, xohlagan bandasiga boylik berib sinaydi, xohlagan bandasiga faqirlikni berib sinaydi. Bu holatlarda ba'zi kishilar to'g'ri tasarruf qilmasdan hayotni o'yinchoq bilib, agar shu qiyinchiliklardan chiqib ketishning yo'li faqat o'z joniga qasd qilish deb o'yladi. Dinimiz esa bundan qattiq qaytaradi. Alloh subhanahu va taolo Nisa surasining 29. oyatida o'zlaringizni o'zingiz o'ldirmangiz, albatta Alloh rahimli zot deb marhamat qildi. Demak, Alloh subhanahu va taolo o'z joniga bandalarni o'zlari qasd qilishlikdan, o'zlarini jonlariga o'zlari tajovuz qilishlikdan qattiq qaytardi va bu dinimizda gunohi kabira, eng katta gunohlardan biri deb sanaldi. Alloh subhanahu va taolo ana shunday ayanchli holatlarni oldini olish uchun bandalarga yetgan turli sinovlardan chiqish yo'llarini ko'rsatdi. Masalan, ba'zilar hayot tashvishi deb ozgina rizqning bir g'oz qisqarganligidan noliydi. Aslida-chi, bu borada Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim oyatlarida astaiz billah va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuqhu min haysu la yahtasib. Alloh aytdiki, agar banda menga taqvo qilsa, agar banda mendan qo'rqsa, mendan so'rasa va biz unga o'ylamagan tarafidan rizqlarni mo'l qilib beramiz deb Alloh taolo rizqning ato qilinishligi, rizqni bandalarga berilishligi bu o'zi tarafidan ekanligini ham Alloh bayon qildi. Bugun ming afsuslarki, yoshlar o'rtasida bo'lsin, o'rta yoshliklar, keksa yoshliklar o'z jonlariga qasd qilib, o'zini osib yoki o'zini yoqib yuborib yoki o'zini har turli yo'llar bilan tepalikdan tashlaydiganmi yoki bir jalga uroqtirishmi, avtohalokatni keltirib chiqarishmi, bu holatlarni barchasini dinimiz qattiq qoralaydi va inson bu holat bilan nafaqat bu dunyoda uqubatda balki esa oxiratda qattiq azobga tutilishi haqida ham bir qancha oyat va hadislar vorid bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, sizlardan avval o'tgan qavmlarning biriga qo'liga aziyat yetdi, shikast yetdi. U bu o'ziga berilgan sinovga sabr qila olmasdan, o'ziga berilgan bu imtihondan yaxshi o'ta olmasdan qo'liga pichoq oldida uni kesib tashladi va qon to'xtamasligi natijasida u vafot etdi. Bu hadisi qudusida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh aytdi, "Bandam men tarafdan berilgan umrga shukr qilmadi va o'ziga abadul abad do'zoxni vojib qildi, ya'ni jannatni harom qildi" deb aytadilar. Shunday ekan azizlar, Alloh subhanahu va taolo bergan umrni bu dunyoni o'zida zoya qilishlik, oxirat hayotida esa qattiq bir azobga tutilishlikka bu hadis dalolat qiladi. Boshqa bir hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlarida kim o'zini osib o'ldirsa, qiyomatda ham xuddi shunday holat bilan azoblanishligi, kim o'zini cho'ktirib o'ldiradimi, balandlikdan tashlaydimi va hokazo. Ana shu azoblar takror-takror o'sha bu qabih ishlarni qilgan kishilarga, ya'ni o'zini joniga qasd qilgan kishilarga
oxiratda alamli azob bo'lib turishligi haqida ham bir qancha hadislar vorid bo'lgan. Demak azizlar, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bunday holatlarni oldini olish uchun nimalarga rioya qilishimiz kerak bo'ladi? Eng avvalo jon bu Alloh taolo tarafidan bandalarga berilgan omonatdir. Eng oliy, eng ulug' bebaho ne'matdir. Qaysidir ma'noda bu jonning Alloh taolo tarafidan berishligi, vaqti soati bilan uning chiqishligi, uning bandaning vafot etishligi ham Alloh taolo taqdiri bilan bo'lishlikka din shariat qiziqtiradi. Va yana xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, oiladagi muhit nosog'lom bo'lar ekan, bunday holatlar kuzatib turiladi. Ya'ni oilada ota, ona yoki u ikkilarining o'rnini bosuvchi kishilar, ular vafot etgan bo'lsa, ularning o'rnini bosuvchi kishilar amaki, tog'a, xolalar farzandlar tarbiyasiga mas'ul ekanligi. Ota-onalar hayot bo'lsa, nur ustiga alo nurki, farzandlarni oldida yaxshi so'zlarni topib gapirishligi. Iymon, e'tiqod, xulq, hayo, ibo, iffat, farzand biror bir qiyinchilikka ro'baro' bo'lganda, farzand biror bir sinovga tutilganda bu dunyoning qisqa fursatda o'tib ketishligi, ya'niki bu dunyo ibrat imtihon dunyosida go'zalcha hayot kechirib, insonlarga yordam berib, agar qilgan xatosi bo'lsa, unga tavba qilib, Alloh taologa tasarruf qilib, uni kechirishligini so'rashlikka ota-onalar va ustozlar farzandlarga, shogirdlarga yetkazishligi o'rinli bo'ladi.